Tan oling, siz ham yangi soft yoki ERP tizimlarini sotib olsam, korxonamdagi pullarning nazorati yaxshilanib ketadi deb o'ylagansiz. Chunki hamma sehrli ingredient qidiradi. O'ylaydiki, hamma ayb eski tizimda yoki eski programmalada. Katta summaga qimmatbaho tizimlarni sotib olishadi, lekin hech qanaqa natija yo'q. Haqiqat shundaki, asl muammo dasturlarda emas, jarayonlarni tizimlashmaganida. Siz boshida nimani qanday sanalishi kerakligini aniqlab olmagansiz. Yanada tushunarli qilib aytsam, yangi soft bu faqatgina ko'rinishi chiroyli va tez harakatlanadigan sahna. Lekin agar sizda aniq yozilgan ssenariy, ya'ni boshqaruv uchoti bo'lmasa, o'sha sahnada xaos hosil bo'ladi. Bizning asosiy maslahatimiz ham shu. Biror narsani avtomatlashtirishdan oldin birinchi bo'lib biznesingiz prosesslarini raqamlashtiring. Boshqaruv hisobiga tartib kiriting va qoidalarni aniqlab oling. Shundan keyingina gazini bossangiz bo'ladi. Aks holda siz shunchaki xaosni avtomatlashtirgan bo'lasiz. U esa borgan sari tezlashadi, lekin tugamaydi. Agar siz ham bir paytlar qimmatbaho dastur sotib olib, hech qanaqa foyda olmagan bo'lsangiz, like bosib ketishni unutmang.